Do'stlar, biz hozir Jeju orolini Chonji degan sharsharaga keldik. Bu joyga kirish pulli ekan, bir kishiga 2000 wondan. Bu joyda shu Xalla tog'idan to'g'ri tushadigan 3 ta sharshara bor ekan. Birin-ketin joylashgan. Shularni birma-bir ko'rib chiqamiz. Salqin zo'r joy ekan, lekin. Hali siz Jahongir aka videoda ko'rganingiz mana shu emasmidi? Kemada hali suzadigan joy? Shunga o'xshayapti, lekin. Bunaqani kepkasi ham bor ekan. Mevasini aytdi. Nech pul ekan? Ama 100 ming bo'ladi. Qimmat bo'ladi, rosa. Ne? Ketding? Qimmat. Atirog'aning bor. Ha. Kim gapiryapti o'ylabman. Yasayo. Mandaringa narsalar bor. Esdalik. Chiroyli narsalar bor ekan, qarang. Cho'chqa salomsiz kechqurun bo'lyapti. Cho'chqasi ba'zi mana bular qarang. O'sha chiroyli. Ham bor ekan, qarang. Qimmat bo'lsa kerak, lekin menga yoqdi deyman lekin. Ha, unda din universitetlarga Bu anaqa. Ya, u просто naqani haykalmi? haykali xolos, Jejuda o'zi. Hatto ham xitoyliklar. Qardosh xalqimiz sizlarni vaqtida. Yaqinda bizda ham Chinatown bo'lib qoladimi deyman, biz Toshkentda. Qurilib qoladimi deyman. Maşallah. Bunaqa chiroyli deb o'ylagandim, lekin boshqa sharshalardan yana 2 ta bor. Bu 3 ta. Hammasi bu. Chiroyliligini qarayman. Tabiat mo'jizasi. Men undan oldin adashgan ekanman. Bu joyda ketma-ket 3 ta sharshara emas, faqatgina mana shu sharshara joylashgan ekan. Ismlari faqat bir xil ekan. Bittasi bu joyning ismi Chonjiyon ismli sharshara ekan. Men undan oldin aytgan 3 ta sharshara bor joy Chonjeyon degan sharshara ekan. Bu joyga bu joydan keyin bormoqchimiz. Lekin bu joyda ham atmosferasi vaqtcha chiroyli. Rasmga tushishga ham zo'r joylar bor. Shu Jeju orolining videolarida ko'rganim hamma joyda xitoylar degan. Bu joyda ham hamma joylarda xitoylar. Turistlarda deyarli 90% xitoyliklar. Yuring bir kira alang ko'ramiz. Excuse me. Narxi yozib qo'yibdi. Kepka nechi pul ekan? 对呀，很有一套线了，不错啊。 1000 ekan. 这个我叫什么呀？啊，这个一个 여기 날 또. 안녕 또 써. Yarashami ekan? 对。 Qochinchi? 这个多少呀？ Bittadan olaylik, seriously esda qolarli bilan. Olmaysizmi Jahongir aka? Qochinchi say? Olib kelib janlab beraverasiz aka? O. Normal ekan. Manmanda. Qaraysiz? Haykalchilar ham bor ekan. 80 ming, men 8 ming man ko'rayotganim bor.
aytsamning bularda nima toshdan yana nima qilish mumkin? Semyang이에요. 있습니다. Bu joy o'sha undan oldin aytgan Chonjeyon degan sharshara, 3 ta sharshara bitta joyda joylashgan. Bitta joyda joylashmagan, birin-ketin joylashgan, har bittasini bir-bir ko'rsatishga harakat qilaman. Mana. Короче, bu tarafda birinchisi ekan joylashgan ekan. Ashdan boshlab ko'rib ketaylik. Qolgan ikkitasi bu tarafda ekan. 180 metrdan keyin ekan. Suvni ko'rdingmi? Vashsha toza ekan lekin. Nima, Avrupa havosinaqa? nimaga Zo'rmi? Yoz kelib qoldi. O'shanga hayronman. Mana Mana olis. har xil ekan bilyapsizmi qayerdadir вообще uragan to'zon bo'lib yotibdi Hali birinchi chiqqanimiz ham sovuq qo'yadi-ya, lekin betlar muzlab qolyapti. Hozir endi vaqaga kelsangiz, hozir futbolkada yuradigan havo bo'lyapti. Quyosh hozir sal chiqib ketsa ham isib ketar ekan, albatta. Yozda umuman yurib bo'lmas ekan, masalan. Keyin ko'p narsa e'tibor berdim. Daraxtlar ko'piga shunaqa raqam yopishtirib qo'ygan ekan. Ko'rdinglarmi sizlar? yoshi Yoshimikan? Narigi undan oldingi sharsharaga borganimizda ham daraxtlarda ko'piga shunaqa yopishtirib qo'ygan ekan raqam. Va, suvni qarang. Mashalloh. Suv ajoyib rang ekan-da. Ko'rdingizmi? toza ekan Bitta Xitoyliklar. Qarasa ekan. Nimani? Bu joy hali muhofazalangan joy ekanda, shuning uchun ko'p narsa UNESCOga kiritilgan joy ekan. Shuning uchun oxirigacha hali odamlar даже cho'milishga ruxsat bermas ekanda. Pastga tushishga ruxsat bermas ekan. UNESCOga kirganmi? Ha? Tozaligi bo'yichami shu? Tozaligi emas, noyobligi bo'yicha UNESCOga kiriladi. Qarang, вообще нереальный. Bu bunaqalarni qarang, toshlarni xuddi kesilganga o'xshaydi, kimdir kesib qo'yganga o'xshaydi. Qanday nima bo'lishi mumkin, ha? Xudoning qudrati bilan. Ovozi boshdan boshlab eshitilishni boshlayapti. Bu joy o'sha ikkinchi sharshara. Ha. Narginga o'xshagan ekanda, birinchi borgan joyimizga. Wow. Uchinchisiga tushmay qo'ramiz. Hammasi bir xil shekilli. Sharsharalarni ko'rdik hammasini, deyarli hammasi bir xilga o'xshayapti. To'g'risi, hammamiz ro'zaligimizga o'sha ertalab soat 9 da yo'lga chiqib ketganmiz. Hozir soat 5 bo'libdi. Ertalabdan beri yo'ldamiz. Juda ro'zog'iz qiyin ekan. Endi hozir birorta oshxonaga borib ovqatlanib uyga qaytamiz.
안녕하세요. 저 3명이에요. Kelin bo'lmaganiga 1 yil bo'ldi bizga. Bu ilon balig'idan bo'lgan ovqat. Bu esa sazan baliq. 아니 혹시 앞치마 있나요? 하나만 주시겠어요? 감사합니다. 뭐야? 라즈에 Momo sotish kerak, nimani momo beryapsiz? 아무튼 다른 시간에 못 배겼네. 알았습니다. Mana biz hozir yana mehmonxonaga keldik. Bugungi sayohatimiz o'z nihoyasiga yetdi. Qolgan joydan ertaga davom ettiramiz inshaalloh.